Minecraft, lekin moblardan random narsalar tushadi. Actions and Stuff degan modda o'ynayapmiz. Actions and Stuff haqida ko'p odam bilsa kerak. Короче, bu animatsiyali juda zo'r narsa. Endi esa tarixga kiramiz. Endi bitta mobni o'ldirib ko'ramiz. Qani, mob bormi bu yerda? Mob, mob, mob. Random narsa tushadi unda. O, mana sheep. Birinchi mobimiz bu qo'y bo'ladi. Yaxshi. Sakrab turg'usa ko'proq jon ketadi. Ya, lekin ko'proq jon ketadi. Voy! Do'stlar, what the? Voy, agar do'stlar, hammasini o'zini qayta aylantiramiz. To'xtanglar, hammasini emas. Bo'ldi, yetadi, o'chir. Qolganidan biz mayoq yasaymiz. Bo'ldi. Ovozini eshitish juda zo'r. Короче, ketdim endi. Ё-моё, buzilgan portal, lekin bizga hozir bu kerak emas, chunki moblardan dahshat narsalar tushyapti. Masalan, mana qanday mob bor? O, tovuq, baby. Ikki. Ancha bu tez yuradi, sakrabdi, ё-моё. Qayerga ketyapti bu? Na, na. O, agar bu endi buni nima qilaman, tushunmayapman. Men buni nima qilaman? Menga bu kerak emas. Вообще kerak emas bu. Sigirni o'ldiraman undan ko'ra. Yaxshi. Yaxshimi? Shu, men buni nima qilaman, do'stlar? Menga bu kerak emas bu. Yumshaldi, yaxshi. Qaranglar. Bu yerda buzilgan portal bor. Nariyoqda yomon qishloqmi? Mayli, yuraylik, ketdik. Mob yo'qmi bu yerda? Mayli. Voy, agar shu qani animatsiya bor. Vo, vo, vo. Bunaqa bizlar chiqar ekan. Judayam zo'r animatsiya. Endi o'zimizga qaytamiz. Ancha kelib qoldik. Ah, qulab tushamiz. Suv tagiga suzamizda, keyin tepaga chiqamiz. Mana juda yaxshi. Endi bu yerda nima borligini ko'ramiz. Bo'ldi. Nima bor bu yerda? Nima bu? Ё-моё. Кирка bor ekan. Buni kiyamiz. Endi кирка ni olamiz. Yaxshi, ketdik endi. Bu yerda nima bu? Qo'y. Qo'y. To'xta. Kim? Bo'ldi. O, yana shunaqa. Qo'ydan bunaqa narsa tushsa, sigirdan boshqa narsa tushadi. Qayerga qochmoqchi bo'lyapsan? Qayerga qochmoqchi bo'lyapsan sen, a? Ё-моё, suzishni dahshat ekan u. Shu o'lmayapti, mayli, tezroq kelsin. Bu yerga chiqib olgandan keyin sekin so'yib yuboraman. Har xil mobdan bir xil narsa tushar ekan. Bo'ldi, men tushundim. Har xil mobdan bir xil narsa tushadi. Masalan, qo'ydan faqat mana bunday nima derdi, короче, shunaqa blok tushar ekan. Sigirdan esa Steve'ni kallasi, Steve'ni kallasini biz nima qilamiz, mayli. Sigirdan yaxshi narsa tushmas ekan, lekin qo'ydan juda zo'r narsa tushar ekan. Mayli. Endi bu yerga chiqamiz. Yo, nima bu, nima bu? Temirmi, do'stlar? What the fuck? Bu bilan lekin temir sinmaydi, faqat tosh sinadi. Tosh sindiramiz. Bo'ldi, yaxshi. Endi toshlarni nima qilamiz? Endi bizga mana buni bunday qilishimiz kerak. Endi verstak yasaymiz. Verstak, tayoq hamda кирка mi bu nima? Qani кирка? Yaxshi, tushunarsiz bo'lib qolibdi, mayli. Кирка yasadik. Menimcha shu кирка bo'lsa kerak. O, yaxshi кирка ekan. Endi bizda bitta temir bor. Crafting table'ni olamiz. Mayli, endi ketdik qishloqqa. Yomon. Qishloqlar bilan savdolashamiz va judayam ko'p narsalar bor. Chunki bizda judayam ko'p изумруд lar bor. Bu yerdan qanday chiqamiz? Ё-моё. Qanday chiqaman endi? Menda blok bormi? Bor ekan. Juda yaxshi. Endi chiqamiz. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi. Qishloqqa keldik. Mana. Tovuqdan nima tushayotganda? Tovuqdan dabdala narsa tushadi menimcha. Mana bu yerda nima bor? Yaxshi. Hamma narsalarni olib ketib qolamiz. Ё-моё, what the fuck, menga bu kerak. Ketdik endi. Vo, golem. Qandaysiz, golem? Men bunga tegishni xohlamayman. Bu yerda ham xuddi shunday yotoq. Cho'chqa boylar. Cho'chqalarni o'ldirsak nima tushadi cho'chqadan? Yaxki. Qayerga qochyapti? Cho'chqadan nima tushadi bu? Nima cho'chqani joni 100 tami? 100 tami sening joning? Nima bu? Nima? Voy, bechora Happy Ghast. Mayli. Unchalik yomon narsa emas Happy Ghast. To'xta, qayerga qochyapsan? Men sen bilan to'xta. Yaxshi. Okey, men. Juda yaxshi. Endi hammasini jimlaring bo'pti. Endi yetib qo'yaman. Ovqatimiz yetarlicha. Juda yaxshi. Endi tarvuzdan juda ham zo'r ekansan-ku sen. Va inventarim to'lib ketdi-ku. 15-chi. Voy, mayli. Kerak emas narsalarni shunchaki otib yuboramiz. Изумруд kerak. Bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas. Oho, shunchalik ko'p ovqatni nima qilamiz biz, do'stlar? Bunaqa qilib tashlaylik. Bu kerak emas. Tayoq kerak bo'lib qolar. Bu kerak, bu kerak emas, kerak emas. Qanchaga bo'shadi inventarimiz? Bularni bu yoqqa, buni bu yerga, buni bu yerga. Yaxshi. Bo'ldi, yetadi. Bu yerda qishloq, oddiy qishloq yuribdi. Xo'p, bu yoqqa sen. Nimalar berildi? What? Bizda 7 ta bunday narsa bor. Men tushungandek o'ylabman buni. Buni qanaqa qiladi? Bo'ldi, esladim. Kitob. To'xta, endi to'rt. Bu hali endi ochildi. Do'stlar, what the fuck? Qani u narsa? Mana. Qanday kitob bu? Look of Sea. Yaxshi. Yomon emas, bor. Endi biz bu yerdan mana bu blokdan bu yoqqa boramiz. Va somon blok. Ya biz nimaga buni olyapmiz? Bizda ovqat yetarlicha do'stlar. Undan ko'ra mana bu yerga ko'perni olamiz. Ko'per, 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 ko'per. Ko'perdan narsalar qilsak bo'ladi biz. Yo'q, bu yangi versiya emas ekan do'stlar. Uzr, bu yangi versiyada o'ylab qolibman, bu eskiroq. Men buni ko'per narsalar qo'shilgan versiyada o'ylaganim. To'g'ri, bu meni uyim-ku. Mayli, men bu bilan yetaolaman. Juda yaxshi. Ana men krovatimga ketdim. Xayr, barchaga. Yaxshi qoldi. Shu atrofda nimadir bormi? Golem bor. Ana trader yo'qmi bu yerda? Traderlar yaxshigina. Ancha trade qilardim, lekin bu yerda yo'q ekan. Savdogarlar. Yo'qmi? Ana ikkalasidan bittasidan qilib ko'raylik. Jon ketishi ham g'alati ekan. Qani, bu yoqqa kelsang. Nima? Bu boyagi qishloqmi? Yo'q, bu boshqa ekan. Bu ham faqat ovqat. Nima, senlar faqat ovqat sotasan. Нормально qilichmi, nimadir sotadigan. Bu yerda temirchi yo'q ekanda, temirchi bo'lganda qilich bo'lardi. To'xta sen. O, yaxshi, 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 judayam yaxshi. Mana bu qishloqni uni ko'rib hayron qolib ketyapti. Nima qilyapsan sen? To'g'risini ayt. Nima qilyapsan? O, ana. Ana. Sen nima qilyapsan yerda? Bu boyagi qishloq ekan. Oho, buni qimmatlashtirib qo'yibdi ko'p narsani. Cookie. Izmurudimiz yetmaydimi ya? Izmurudimiz qolmabdi-ku. Biz endi izmurud yasaymiz. Bo'ldi. Bir stakdan oshdi. Nima qilsak bo'lar ekan? Kerak emas, bo'pti, xayr. Mushukdan nima tushadi? Men bechora mushukni o'ldirgim kelmayapti. Ana, u skeletni o'ldiramiz undan ko'ra. Bizda qilich bormi? Nima? Qilich ham yo'q ekan-ku. Manimcha izmurudimiz ko'p. Mana bu bir stak bilan mana bular noto'g'ri, kerak emas bu. Bizga nima kerak bo'ladi hozir? Biz tushishimizga blok kerak-ku, nimaga bu noto'g'ri? Ana, skeletlarni o'ldirish uchun biz qilich yasashimiz kerak. Qilich yaxshi. To'xtanglar. Mana juda yaxshi. Endi buni sindiramiz. Ha, qayerga ketyapti bu o'zi? Endi mana skeletni o'ldiradigan payt keldi. Bu yoqqa sen. Sekin, yo creeper baby. Mana bu yerni sindirsak tushib ketadi. Ana, ana, ana. Portlaysanmi, creeper? Portlamaysanmi? To'xtanglar. Qanaqa tushsak bo'ladi? Sekin tushish kerak. Mana bu yerni sindirsak tushib ketmaymanmi? Tushib ketmayman. Kim bor? Hello. He, portlayolmaysanmi? Nimaga portlayolmaysan? Men seni ura olamanmi? Yo'q. Sindiramiz, sekin tushamiz. Ke, portla. Yomma, yo, portlayapti, yomma. Sal qoldi. Nima qilaman endi? Portlayolmaysanmi? Qilichim ham yetmayapti-da, do'stlar. Mana bu yerga blok qo'yamiz-da. Mana bunday qilsak-chi, nima qiladi u? Hey bro. Nima qilasan? Ay, nima bo'ldi ya? Yomma, yo, kamon. Skeleton nima qilyapti? Jim tursa bo'ladi-ku. Nariyoqdan tushaman, bu yer bo'lmas ekan. Uyni tomiga tusha olamanmi bu yoqdan bo'lsa? Menimcha tusha olsam kerak. Yaxshi. Otmasang-chi, nima sen jinni bo'lganmisan? Creeper yo'qmi? Jinni bor. Nima blok bo'lmasa hozir o'lamiz. Yaqinlash, yaqinlash. Yaqinlash deyapman. To'xtanglar, ovqat yeb olaylik. Yaqinlashasanmi? Voy, agar menimcha bu headshottermi? Yaqinlashmayman deyapti. Ehehe, bana. Kelasan. Voy, agar nima bu? To'xtanglar. Temir bor ekan, yo'q-ma-yo'q. Bu yerdan chiqmasam bo'lmaydi. Jang qilishga birga bir ketdi. Yo'q, nima urmayapti? Yo'q, salyut. What this? Nima kerak emas narsa tushar ekan. Menga kerak emas narsalarni bu yoqqa otaveraman. Qani, nima kerak emas bizga? Bir stak kerak emas, kerak emas. Изумруд nima qilaman shunchalik ko'p? Mana, kerak emas. Bu ovqat ham kerak emas. Tayoqmi? Bular bu yerda tursin, bo'ldi. Bo'ladi. Endi nariyoqdagi temirni olamiz, ketdik. Baby shark, ya, eshakdan nima tushar? Ya, eshakka qo'shmabdi, mayli. Eshakka hech narsa qo'shmabdi. Nega eshakdan hech narsa tushmasa ham bo'laveradi bizga. Kirka. Nima bo'ladi? Jonga tegdi-yu. Ke. Kelasan? Ke. Nima kelmaydi bu? Yaxshi. Salut kerak emas. Yana izmir olganman. Kerak emas hech qaysisi. Bo'ldi. Ketdik endi. Temirni oldimmi, olmadimmi? Hali ham olmadim. Hozir mana olinib ketadi-da, to'g'rimi? Ha, yo'q. Endi bu yerdan mana temir. Endi ketdik. Pastga tushamiz. Mana bu yerda qanaqadir yo'lcha bor. Ana. Tushsak bo'ladimi? Bilmaymizmi? Zombi senga nima bo'ldi? Creeper. Creeper baby, creeper. Ono. Yes, do'stlar, o'lmadim. Nima qilasan? Nima qilasan sen? Ha? Ay, hozir o'lib qolaman-ku. Shu payt videoni to'xtatamiz, chunki video ko'p bo'lib ketdi. Hammaga xayr.